bugun mamlakatimiz prezidenti o'zbekiston xalq artisti botir zokirov tavalludining 85 besh yilligini keng nishonlash to'g'risidagi qarorni ham imzoladi ushbu qaror milliy estrada san'atimiz asoschilaridan biri zamonaviy o'zbek madaniyatini dunyo miqyosida keng targ'ib etish ijodiy va ijtimoiy faoliyati bilan xalqimiz ma'naviyatini yuksaltirishga beqiyos hissa qo'shgan buyuk san'atkor o'zbekiston xalq artisti botir zokirov ijodiy merosining yosh avlodni vatanga muhabbat va sadoqat milliy va umuminsoniy qadriyatlar ruhida tarbiyalash borasidagi ulkan ahamiyatini inobatga olib hamda tavalludining sakson besh yilligini keng nishonlash va xotirasini abadiylashtirish maqsadida qabul qilingan qarorga muvofiq 2021 ming yigirma birinchi yilda o'zbekiston xalq artisti botir zokirov tavalludining 85 besh yilligi keng nishonlanadi shuningdek tashkiliy qo'mitaga bir oy muddatda tegishli chora tadbirlar dasturini ishlab chiqib tasdiqlash vazifasi topshirildi 2021 ming yil dekabr oyining birinchi 10 kunligida o'zbekiston xalqaro anjumanlar saroyida botir zokirov tavalludining 85 yilligiga bag'ishlangan xotira kechasini o'tkazish toshkent shahrida o'zbekiston xalq artisti botir zokirov nomidagi milliy estrada oliy maktabini tashkil etish u yerda xonanda xotirasiga bag'ishlangan yodgorlik majmuasi va muzeyini barpo etish botir zokirov haykalini yaratish bo'yicha tanlov e'lon qilish va uni toshkent shahrida belgilangan tartibda o'rnatish botir zokirov yashagan uyga yodgorlik lavhini o'rnatish o'zbekiston davlat konservatoriyasi joylashgan ko'chaga botir zokirov nomini berish botir zokirov nomidagi milliy estrada simfonik orkestrini tashkil etish botir zokirov nomidagi jamoat fondi faoliyatini qo'llab quvvatlash botir zokirov zamondoshlari xotirasida nomli kitobini nashrga tayyorlash va chop etish botir zokirov ijodiga mansub tasviriy san'at namunalari hamda adabiy asarlardan iborat kitob albomni o'zbek qoraqalpoq rus ingliz tillarida nashr etish botir zokirov nomidagi zamonaviy estrada qo'shiqchilari tanlovini o'tkazish botir zokirovning hayoti va ijodiy faoliyati haqida yangi hujjatli film yaratish o'zbekiston milliy teleradio kompaniyasi orqali botir zokirov va zokirovlar ijodiy sulolasi haqida hikoya qiluvchi hujjatli filmlarni namoyish etish respublika teatrlarida botir zokirov hayoti va faoliyatiga bag'ishlangan spektakllar sahnalashtirish botir zokirov ijodiy merosining milliy san'atimiz taraqqiyotidagi o'rni va ahamiyati mavzuyida ilmiy konferensiya o'tkazish hamda botir zokirov ijodiga bag'ishlangan uchrashuvlar va ijodiy kechalar tashkil etish vazifalari belgilangan tashkiliy qo'mitaga botir zokirov tavalludining sakson besh yilligini nishonlash doirasida o'tkaziladigan tadbirlarni yuksak saviyada tashkil etish mazkur qaror va chora tadbirlar dasturining o'z vaqtida sifatli va to'liq amalga oshirilishini muvofiqlashtirib borish yuklatilganham gularda bu qo'shiq millionlab muxlislarning qalbini zabt etgan ushbu qo'shiq sabab minglab ra'nolar dunyoga kelgan o'zbek milliy estrada san'ati asoschilaridan biri o'zbekiston xalq artisti botir zokirov o'zining dilbar xonishi shirali ovozi bilan insonlarni musiqaning sehrli olamiga olib kira olgan o'zbek milliy musiqa merosi sarchashmalaridan yaralgan asarlar ularning umrboqiyligiga o'zbek maqomlari ohanglari poydevor bo'lib turibdi prezidentimiz tomonidan milliy musiqa san'atining rivojiga ko'rsatilayotgan katta e'tibor zaminida ham ildizlari baquvvat san'atimizning bor jozibasi jilolarini dunyoga tarannum etish yosh avlodni bu ulkan ma'naviy merosdan bahramand qilish g'oyalari mujassam bu yo'nalishda qilinayotgan ko'plab amaliy ishlar jumladan shahrisab shahrida o'tkaziladigan xalqaro maqom san'ati anjumani xalqaro baxshichilik lazgi raqs festivallari yunus rajabiy nomidagi milliy musiqa institutining tashkil etilishi va yana ko'plab ezgu sa'y harakatlarni ushbu g'oyaning bevosita amalga oshishida alohida ahamiyat kasb etmoqda davlatimiz rahbari imzolagan o'zbekiston xalq artisti botir zokirov tavalludining sakson besh yilligini keng nishonlash to'g'risidagi qaror ham ana shu mantiqiy zanjirning yana bir uzviy halqasi bo'ldi men juda judayam hayajondaman avvalambor butun oilamiz nomidan qolaversa shaxsan o'zimni nomimdan muhtaram prezidentimizga minnatdorchiligimizni bildirmoqchimiz chunki bu kunni anchadan beri kutgandik man o'ylaymanki o'zbekiston xalq artisti botir zokirovni sakson besh yilligini nishonlash bu hammamizga bir qandaydir katta quvonch qolaversa baxt man aytmoqchimanki bor <laughs> ekan u haqiqat chunki to'g'ri botir akam rahmatli juda yam qisqa umr ko'rdilar lekin faoliyatlari qilgan harakatlari ijodiyoti xuddi bir asr yashaganday mana shunaqangi umr ko'rdilar prezidentimizni imzolariga binoan mana qaror endi yani buni bu yerda ancha tadbirlar o'tkaziladi betakror serqirra iste'dod sohibi botir zokirovning ijodiy izlanishlari o'zbekistonda san'atning umuman yangi milliy estrada janrining yaratilishiga asos bo'lgan har bir nolasida zamon insonning qalb kechinmalari orzular urib turgan yurakning tafti aks etgan hech kimnikiga o'xshamagan qo'shiqlari nafaqat o'zi yashab ijod qilgan davr uchun balki bugungi kun uchun ham o'z ahamiyatini yo'qotmagan prezident qarorining mohiyati unda belgilangan vazifalarning ijrosi esa botir zokirov ijodiy merosining yanada ommalashishiga xizmat qiladi xususan qarorga binoan 2021 yil dekabr oyining 1-10 kunligida botir zokirov tavalludining 85 besh yilligiga bag'ishlangan xotira kechasi o'tkaziladi shuningdek toshkent shahrida botir zokirov nomidagi milliy estrada oliy maktabi ushbu maktabda xonanda xotirasiga bag'ishlangan yodgorlik majmuasi va muzeyi tashkil etiladi botir zokirov tahsil olgan o'zbekiston davlat konservatoriyasi joylashgan ko'chaga botir zokirov nomi beriladi davlatimiz rahbari tomonidan san'atga adabiyotga umuman ijodkorlakga juda katta e'tibor berilyapti odamni quvontiradigan odamni qalbini bir zavqqa to'ldiradigan darajada xursand bo'lyapti hamma san'at ahli va bugun qo'limga qaror tushib qaror o'qigandan keyin juda g'alati bo'ldim bilasizmi har xil ko'z yosh bo'ladi xursandchilik ko'z yoshlari ham bo'ladi-da. mana shu ko'z kuzioş, yosh xursandchilik ko'z yoshlari bo'ldi mundoq eslasam botir akam o'tgandan beri biror marotaba bunaqa keng botir zokirov yubileyi nishonlamagan edi vaholanki bu odam arzirdi butun umr botir zokirov xalqi uchun mehnat qildi qo'shiqlarni kuyladi butun dunyo tanidi butun dunyoga o'zimizni milliy o'zbek qo'shiqlarini ijro etib ularni lol qoldirdi va bitta narsani bugun tushundim mana shu qarorda o'qib birinchidan juda ko'p bandlari juda ko'p ekan har bitta bandini o'qigan sari nahotki shu narsa bo'lyapti degan narsa ko'z oldimdan o'tdi nahotki nahot nahotki degan agarda inson ijodkormi boshqa odamni butun umr o'zini umrini xalqiga bag'ishlasa halol mehnat qilsa u baribir yuzaga chiqar ekan botir akamni juda yam yaxshi ko'rardi va o'ylaymanki bu ular uchun juda katta bir sovg'a bo'ldi qarorning yana bir e'tiborli jihati unda botir zokirov bosib o'tgan hayot va ijod yo'lini keng jamoatchilik o'rtasida targ'ib qilishga keng o'rin berilgan jumladan botir zokirovning hayotiy va ijodiy faoliyati zokirovlar ijodiy sulolasi haqida hujjatli filmlar spektakllar yaratiladi o'tib ketgan san'atkorlarimizni eslab ularni yodga olib ularni bir umrga abadiylashtirish bu juda katta bir baxt deb bilaman har bir san'atkor uchun mana ko'chalarimizga berilayotgan nomlar orkestrlarniga beriladi mana nomlari mana eng yana quvonarli taraflaridan bittasi botir zokirov nomidagi estrada katta bir maktabini ochish mana bu maktabda mana endi estrada vokal janrida ishlaydigan mutaxassislar u yerga albatta jalb etiladi u yoshlarimizga e, e, mana shu botir akamni umuman ijodlari sahnada ishlashlari madaniyatlari qo'shiqlari mana hozirgi paytda ham mana biza konservatoriyamizda e, bolalarimizga botir akamni repertuarlaridagi qo'shiqlarni juda ko'pini o'rgatamiz sababiki mana bu juda işte bir avloddan avlodga o'tib kelayotgan bir katta bir esdalik bo'lib qoldi musiqa aslida o'lmas meros xalqning ko'ngli ruhiyati aks etgan chinakam musiqiy asarlar jamiyat tarix qadriyatlar haqidagi haqiqatlarni asrlardan asrlarga olib o'tadi bunday asarlarni yaratish uchun avvalo mustahkam poydevor ijodiy muhit shart sharoit zarur qarorga ko'ra o'zbekiston davlat filarmoniyasining milliy estrada simfonik orkestri bilan botir zokirov nomidagi estrada orkestri birlashtirilib botir zokirov nomidagi milliy estrada simfonik orkestri tashkil etilishi ham shu maqsad yo'lidagi ishlardan biri sanaladi man botir zokirov ijodini o'rganish jarayonida shu odamni hayoti faoliyati haqida bir e, kitob yozish jarayonida bir ijodkor sifatida shunday ma'lumotlarga to'g'ri keldimki botir zokirov qarang o'zbek xonandasi bizning xonandamiz mana shu alimp teatri estrada teatri sahnasiga ikki marta ko'tarilgan bu dunyoda birorta estrada xonandasiga nasib etmagan baxt qanday qilib biz faxrlanmaymiz qanday qilib biz e, mana shu bizga estradamizni yanada gurullatib yashnashga asos bo'lolmaydi shu ma'noda olganimizda yana bir narsaki har yili mana sankt peterburg shahrida de, oktyabr degan juda katta konsert zali bo'lgan bunga odamlar botir zokirov shu yerda haftalab konsert bergan va odamlar bir yil bir yarim yil ilgari botir zokirov konsertiga chipta olib qo'yishgan mana bu bizni faxrimiz emasmi yoki botir zokirovni juda ko'p mamlakatlarda bizni o'zimizni san'atkorimiz deb faxrlanishadi botir zokirov ulkan meros qoldirdi juda katta bizga xazina qoldirdiki bugun bu xazinadan yoshlar bahramand bo'lishi kerak bu qaror kerak edi bu judayam man o'ylaymanki mana shu bugun milliy estrada san'atimizni rivojlantirishga va qolaversa bugun mana yangi renessans davri deyapmiz da yangi renessans davrida yoshlarni tarbiyalashda milliy musiqamizni yanada dunyo sahnalariga olib chiqishda botir zokirovning hayoti ijodi juda katta ahamiyatga ega bu ohanglarda sehr bor mehr bor maftun bo'ldim yor kel seni eslayman majnun monologi kechalar yulduz sanab kabi romans va qo'shiqlar garchi o'zbek tilida ijro etilgan bo'lsa-da, hamon qit'alar osha san'at shaydolarining nafaqat fonotekasidan balki yuraklaridan joy olgan jumladan arabistonlik bastakor farida al atrashning orzularim mash'ali ko'proq arab tangosi nomi bilan tanilgan qo'shig'i botir zokirovning tashrif qog'oziga aylangan buning bo'yicha xalqaro musiqa shunos ekspertlarning fikricha ijro aslidan ham a'lo va maftunkor bo'lgan musiqiy meros qatlarida bastakorning ham ijrochining ham tinglovchining ham xotiralari yashaydi uni avlodlarga yetkazish durdona asarlar umrboqeyligiga hissa qo'shadi qarorda botir zokirov zamondoshlari xotirasida kitobining nashr etilishi belgilangani ham ajdodlar va avlodlar o'rtasidagi bog'liqlikni ta'minlashga xizmat qiladi qa'ridan qo'shiq yangrayapti bu ohanglarda millionlab qalblarga dasxat qo'yib ketgan hofizning orzu armonlari yashirin nebaxtki bugun uning armonlari ushalyapti yurt dovrug'ini dunyoga taratgan san'atkor farzandidan minnatdor xalq uning xotirasini e'zozlab hurmatini yuksaklarga ko'tarmoqda demak san'atning san'atkorning umri boqiy bo'ladi